Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shko'pir Avtolider obunachilari, sizlarga Ege'den sotib berari 2023 yilda ishlab chiqarilgan, sotib olingan yili, salonda olingan yili 2024 yilda olingan, yurgan kilometrlari 15 000 kilometr yurgan, biled lampochkalar qo'yilgan, GoPro balon qo'yilgan, полный keramika полировка bo'lgan, avtomat diskalar qo'yilgan, mashina полный 100%, hattoki krillaridan шумка qilingan, full шумка deb aytiladi Toshkentda qildirganlar. Endi qaranglar, mashinani hatto bellarida глянцевый vajlaridan qo'yilgan. Xullasi, Gentraga nov qo'yish kerak bo'lsa, hamma narsa qo'yilgan. И imindi qimmat nalar ham qo'yilgan. И o'zlaringiz bilib olasizlar bu nechta mejiklar ekanligini. И бронепленка lar bellarina kirishilmaslik uchun urilgan, laminatsiyalar qilingan. Xullas, metan hamma narsalari tayyor mashinani ben sizlarga 152 million so'mga qo'yib beramiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mashinamiz Qo'shko'pir Avtoliderida sotib turadi. 24 soat ishda odam bo'ladi. Hattoki солнце защита laridan urilgan mashinamizda orqalarini plyonkalar urilgan. Esa kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. 24 soat ishda odam bo'ladi. Qo'shko'pir Avtoliderda 24 soat xizmatdamiz, xudo xohlasa. Hammalaringizga katta rahmat. Sizlarni kutib qolamiz. Gentralardan ham выбор larimiz ko'p. Oqam bor, xohlasangizlar Lasettilarimizdan ham bor. Esa yetti sotib olib qo'yildi. Avtokredit, barter, naqd, любой variant bor. Telefon nomerlarimiz 97 211 74 74, 97 510 21 16 nomerlaridan telefon urib kelaverasizlar. Esa ketdi.